Ularga Alloh taolo iqbol bersin. Xalqqa iqbol bersin birodarlar. Mana shu yigitlarning otasiga rahmat. Mana jamoat raisiga ham otasiga rahmat. Qo'sh bo'lib shular bilan kecha yurib mana xizmat qilib yuribdi. Prezident Emomali Rahmonga ham hazoron tashakkur. Chunki Emomali Rahmon boshlab keldi, katta yo'llarni asfalt qilib, mana qishloqlarimiz